Akalar, ukalar, assalomu alaykum. Mol tarozi, qo'y tarozi xizmati, uyga borib tortib berish Labo xizmati bilan. Kimgaki mol tarozi, qo'y tarozi, buqalar tortilishi kerak bo'lsa, qo'chqorlar tortilishi kerak bo'lsa, nomerlarni qoldiramiz. Tarozi xizmat yo'lga qo'ydik. Telefon qilaverasizlar, uylarga borib kilogrammini точно lab tortib beramiz. O'zlaring yaxshi pulga sotib olaverasizlar. Kilosini kelishasizlarmi, qassob bilan qanaqa qilib kelishsang kelishaverasizlar. Nomerlarimizni qoldiramiz. Chiroylab mol buqa boqqan dehqonlarga qanaqadir yordamimiz tegsa, biz xursand bo'lamiz. Aka ukalar, telefon qilaverasizlar, telefon nomerlarimizni qoldiramiz.